بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alloh subhanahu va taolo Ramazon oyini barchalarimizga muborak qilgan bo'lsin. Bu oy taqvo oyi, bu oy hidoyat oyi, bu oy Qur'on oyi ekanligini barchamiz yaxshi bilamiz. Taqvo, hidoyat ning asosi, manbai bo'lgan vahiy payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam vositasi orqali bashariyat bilan Alloh subhanahu va taoloning o'zaro aloqa bog'lashi asosi Qur'on haqida inshaalloh taolo bugun bir oz suhbatlashamiz. Qur'on haqida, ulumul Qur'on, Qur'on ilmlari to'g'risida ham bir necha suhbatlarni qilganmiz. Bugungi suhbatimiz Qur'onning fazli, Qur'oni Karimning oyatlarining o'zida kelgan fazilatlari to'g'risida, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hadislarida kelgan Qur'onning fazilatiga oid mavzularda inshaalloh taolo suhbatlashamiz. Qur'oni Karim bu biz musulmonlarning e'tiqodimizda Alloh subhanahu va taoloning kalomi hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo o'zining kalomini payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga vahiy qilib jo'natgan. Bu vahiyni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'zlariga qabul qilib olganlar va ummatga to'la to'kis yetkazganlar. Qur'oni Karim vahiylar majmuasi hisoblanadi. Qur'oni Karimning lafzi ham, ma'nosi ham Alloh subhanahu va taolodan hisoblanadi. Uning qiroati, tilovati payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga buyurilgan va Rasululloh sollallohu alayhi va sallam bu Qur'onni 23 yil mobaynida turli hodisa, holatlar, makonlarning taqozosi bilan qabul qilib olganlar va ummatga yetkazganlar. Qur'oni Karim payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning o'zlaridan rivoyat qilingan. Ya'ni rivoyatni shu joyda biroz to'ldirib ketishimiz kerak ma'nosini. Chunki bugun shunday davrda yashayapmizki, lug'at istilohlarimiz chalkashib ketgan. Rivoyat desa, ertakni tushunyapti ko'p odamlar. Ertaklarni rivoyatlar deb tushunyapti. Aslida rivoyat kalimasi arabcha bu. Yarvi, ravo yarvi kalimasi sug'orish ma'nosini ifoda qiladi. Sug'orish, qondirish, o'ta chanqagan odamni o'sha raviyada o'ta qoniqarli tarzda qondirishga ravo yarvi deyiladi. Lug'at e'tibori bilan. Istilohda bo'lsa, o'zidan oldingi eshitayotgan xabarni o'zidan keyingi odamga qoniqarli shaklda yetkazib berishlikka rivoyat deyiladi. O'sha xabar haq xabar bo'lsa, yetkazayotgan roviy ishonchli roviy bo'lsa, yetib kelgan xabar ishonchli xabar bo'ladi. Qur'oni Karim payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning yolg'iz o'zlaridan rivoyat bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam bu Qur'onni Jibril alayhi salatu vassalomdan olganlar. Jabroil alayhi salatu vassalom o'qib berganlar, Rasululloh sollallohu alayhi va sallam uni yodlab ummatga o'qib berganlar. Ummat bugunga qadar bu Qur'onni o'zi bilan olib kelmoqda. Jabroil alayhissalom Alloh subhanahu va taoloning o'zidan olganlar. Rivoyatning silsilasi shu joygacha shu. Endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam buning vahiy ekanligini aytar ekanlar, bu vahiyning haqiqatda Allohning vahiysimi yoki Muhammad alayhissalomning o'zining to'qib olgan gapimi degan shubha din dushmanlari tomonidan bugunga qadar qo'zg'alib kelinadigan shubhalardan.
Aslida bu shubhalar o'zining haqiqatini asosini topolmasdan doim inqirozga uchraydi. Musulmon ummati Qur'oni Karimning Allohning vahiysi ekanligiga har taraflama javob beradi, har yo'nalishdan isbotlab bera oladi. Bir kishi to'xtamay like bosyapti, shu to'xtamay bosmasa bo'lardi. Xo'p. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'zlari to'qib olganlarmi degan savolni din dushmanlari qo'yadi. O'zlari to'qib olganlarmi uni? Biz aytamizki, yo'q, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Qur'oni Karimdek kitobni 23 yil mobaynida 600 betga jamlangan 23 yil mobaynida o'zlari to'qib odamlarga taqdim qilishlari uchun ma'lum bir ilmiy madrasani, ya'ni ilmiy malakani boshlaridan o'tkazgan bo'lishlari kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hayot tarzlari har bir daqiqasigacha, har bir nuqtasigacha ma'lum. Dunyoda o'rganilgan shaxslar ichida Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning hayotlari kabi daqiq o'rganilgan hayot yo'q. Dunyodagi har qanday dohiyman degan odamni surishtiring, qaysidir jihati yopiq qolib ketgan. Bilmaysiz, o'sha yopiq jihatlarni bilmaysiz. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning hayot maslaklari, hayot tariqalari nuqta nuqtasigacha odamlarning ko'z o'ngida bo'lgan. Hatto hojatxonaga kirib chiqish, ayollar bilan bo'ladigan muomala, qanday uxlashlari, qanday tahorat olishlari, qanday g'usl olishlari, kechani qanday o'tkazishlari, namozni qanday o'qishlari, yosh bolalar bilan qanday muomala qiladilar, siyosatchilar bilan qanday muomala qiladilar, safarga qanday chiqadilar, hammasi shu 3D formatida odamlarning ko'z o'ngida turgan. Hatto tarix shohid, sahobalar zaruriy ish bilan, o'ta zarur bo'lmasa Rasulullohni tark qilishmagan. Shunaqa sahobalar bo'lgan. Mana Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ga o'xshagan sahobalar bo'lgan. O'ta zarur bo'lmasa Rasulullohni tark qilishmagan. Tark qilsa ham shu yuraklari ezilib turgan, qachon boraman Habibimni oldiga, qachon boraman Mahbubimni oldiga deb o'tirishgan. Bir joyga zarurat bilan ketsalar, bir odamni ijaraga olib, senga shuncha pul beraman, Rasulullohni oldilarida tur. Nima deydilar, nima qiladilar, nima hodisa bo'ladi, hammasini qarab tur, men kelganda aytib berasan deb ketishardi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning ba'zi tafsirlarda kelgan hodisalari bor. U zot radhiyallohu anhu o'ta fidokor odamdilar. Siddiq laqabini olish, Siddiq deb nomlanish bu hazil ish emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ummatlari orasida to qiyomatga keladigan ummatning iymonining bir tomoniga bossa, Abu Bakrning iymoni bir tomonda tura oladi deganlar, Rasulullohning guvohliklari. Shu zot 3 kun Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni ko'rgani kelmabdi. Tashvish, xavotir. Nimaga desa, fidokorliklaridan o'zlariga ehtiyojlari bo'lib turib, barcha ehtiyojlarini hammaga berib yuborib, ko'chaga chiqa olmaydigan ahvolga kelib qolgan ekanlar. Kiyimlari yo'q. Umuman kiyim kechak yo'q. Yalang'och ko'chada yurib bo'lmaydi-yu, qanaqa qilib? Lekin Rasulullohning hijronlari qalblarini o'rtaydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni borib ko'rish kerak. Yalang'och kiyimlari yo'q, kiyimlari yo'q. 3 kun bo'lganda chidamabdilar. Xurmo shoxlarini olib, o'shani xurmoni shoxlaridan o'zlariga avratlarini bekitarlik darajada to'qib, o'shani kiyib olib yo'lga chiqdilar. Shunda masjidda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning huzurlariga Jabroil alayhi salatu vasallam keldilar. U kishining ham suratlari xuddi Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning kiyingan suratlaridek.
xurmodan oldilariga narsa to'sib olib rasulullohning oldilariga keldilar. Ortlarida bir qancha farishtalar bilan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam xavotir qildilar. Ey Jibril, nima bo'ldi samo olamiga? Nima halokat, nima bu ahvol? Deganlarida Jabroil aytdilarki, Allohning do'stlaridan bir do'st Habibi muhtaramning oldiga xuddi shu suratda kelyapti ekan. Sizlar ham hozir o'sha suratga kiringlar deb bizga buyruq berdi. Bizga buyruq berdi, o'sha bandaning suratiga kirishlikka biz buyruq oldik deyishdi. Bu Soffat at-Tafosir degan kitobda Sobuni keltirganlar buni qissasini. Muhabbat shu daraja bu darajada bo'lgan. Sadoqat shu darajada bo'lgan. Har qanday vaziyatda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uchun jonlarini fido qiladigan odamlar bo'lgan. O'sha odamlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hayot tarzlarini ko'rgan odamlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam kitob o'qimagan odam bo'lganlar. Narsa yozmagan odam bo'lganlar. Hech narsa ilmiy salohiyatdagi odam bo'lmaganlar. Ya'ni ilmiy salohiyat degani men biroz qo'porroq gapirdim. Ilm borasida Rasulullohning oldiga tushadigan hech kim yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamda xat o'qish savodi bo'lmagan. Savod oladigan madrasalari, ustozlari bo'lmagan. Yetim holda o'stilar. Ona xonada turganlarida otalardan yetim qoldilar. Tug'ilgandan keyin bir oz muddatdan keyin onalardan yetim qoldilar. Abdul Muttolibning qo'liga o'tdilar, Abu Tolibning tarbiyasiga o'tdilar. Shunaqa qilib yetim bo'lib, mahallaning qo'ylarini boqib, qo'ychivonlik qilib katta bo'ldilar. 1-2 so'm pul uchun o'sha paytdagi yemoq, ichmoq uchun xizmat qilib katta bo'ldilar. 20-25 yoshlarida tijoratga mashg'ul bo'ldilar. Xadicha onamizdek zot payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni tijoratlari uchun vakil qildilar, sherik qildilar. Keyin sovchi bo'lib o'zlari bilan turmush qurishligini amalini qildilar. Shu vaziyatda o'sgan, shu holatda cho'l, arab cho'llarida hech bir madrasa yo'q, hech bir ilm dargohi yo'q joyda 40 yoshga kirgan paytida Qur'on tilovatni boshladilar. Menga vahiy bo'lyapti deb Qur'on aytishni boshladilar. Ana o'sha Qur'onni arablar fazilat borasida Shariat, adabiyot, fasohat borasida bizga yetadigani yo'q deb turgan arablar payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning Qur'on qiroatlarini Muhammad o'zi to'qib olyapti deya da'vomni isbotlay olishmadi. Quraysh mushriklari ichida Valid ibn Mughira degan odam bo'lgan. Valid ibn Mughira mushrik kofir bo'lgan Qurayshning katta raislaridan juda ham kuchli fasohatli odam bo'lgan. Shu Valid ibn Mughira payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hali vahiy kelmasdan oldin mana kinolarda ham ko'ryapmiz. Shu joyda ham shu tarixiy faktlarni aytishyapti. Ka'bani buzish kerak. Ka'bani buzib yangilashimiz kerak degan maslahat bo'lganda Ka'baning tarixi 20-30 yil oldin Abraha Ka'baga hujum qilganda uni fillarini Alloh subhanahu va taolo vayron qilib abobil qushlar bilan yakson qilganini ko'rgan bilgan odamlar tirik hali. Ka'baning muqaddasligi to'g'risida shubha yo'q. Ka'ba o'ta Alloh subhanahu va taoloning himoyasidagi joyligini bilib turgan Makka mushriklari endi Ka'bani bu holda qo'ymaylik. Bir sharaflantiraylik, halol pul bilan Ka'bani buzib qaytadan quraylik deganda qurishdan oldin buzishga hech bir odamni jur'ati yetmagan. Qana qilib buzamiz? Butun boshli Abrahani askarlarini Alloh taolo vayronni chiqardi. Qana qilib buzamiz? Ko'rib turgan voqealar 20-30 yil bo'lmagan voqea. Masalan biz mustaqillik paytlaridagi voqealarni bilamiz-ku. Yangi mustaqillikdan oldingi 5-10 yil oldingi voqealarni ham bilamiz. Shu hodisalar arafasida Ka'baga hujum qilgan Abrahani Alloh subhanahu va taolo abobil qushlari bilan vayron qilgan paytlar. 20 yil, 30 yil o'tib, o'sha Ka'bani qaytadan yana buzib qurmoqchi bo'lishyapti.
Kim buzadı degen savol bor. Hech kim jur'at qila olmayapti. Buzish uchun qanaqa bizda imkoniyat yo'q deyishyapti. Ya'ni qo'rquv bor hammalarda, qo'rqishyapti. Shunda Valid ibn Mughira aytganki, buzishdan maqsad islohmi degan. Biz uni buzib yo'q qilishlik uchun buzmayapmiz u. Buni buzishdan maqsadimiz buni qaytadan tuzash. Shundoq ekan, uni men buzaman deganda o'rnidan turib, qo'lida o'sha buzadigan narsa solib Ka'baning toshini uradi. Shunaqa fahsohatli, shunaqa balog'atli, aqli yetuk odamlar bo'lgan. Lekin aqlning yetuk ekanligi, iymonli ekanligiga dalolat qilmaydi odamni. Shunaqa yetuk aqlli odamlar bor, Allohga iymon keltira olmasligi mumkin. U iymon boshqa narsa, aql boshqa narsa. Iymonga aql bilan kelinadi deyish noto'g'ri. Bir ma'noda. Aqli bor odam iymonli bo'ladi, to'ppa to'g'ri. Lekin o'ta yuksak aql bu iymondan ustun degan gap emas. Iymonni Alloh subhanahu va taolo o'zi yaxshi ko'rgan, o'zi xohlagan bandalarigagina beradi. Shu Valid ibn Mughira payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Qur'on tilovatini boshlab payg'ambarman deyishni boshlaganlarida Makka mushriklari, Makka aholisi orasida ixtiloflar ko'payganda borib Rasulullohni oldilariga kirdi. Buni hikoyasi turli tariqlarda, turli rivoyat kitoblarimizda kelgan. Kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga so'z ochadi. Nima o'qiyapsan? Qani menga o'qib ber deydi. Buni Imom Hokim Mustadrakda keltirgan Bayhaqiy Daloilun Nubuvva degan asarlari bor. Shunda keltirganlar Ibn Abbosdan rivoyat bu. Ibn Abbos bu rivoyatni bizlarga aytib berganlar. Kirib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga Qur'on tilovatini eshitadi. Eshitganda qalbi yumshaydi. Aqli bor-ku, tushunadi Qur'onni, biladiki bu nahotki deydi. Ya ajaba. Lima yaqulu ibn Abu Kabsha deydi. Voy Abu Kabsha shunaqa gaplarni gapiryaptimi deydi. Haligi o'zini aqlli deb o'ylab yurgan odamlarni yosh boladan chiqqan fikrini ko'rganda ajablanadi-yu, voy nohotki shu bola shu gapni gapiryaptimi deb Valid ibn Mughira Qurayshning eng raislaridan bo'lgan odam. Quraysh hammasi Valid ibn Mughiraga quloq soladigan odam. Valid ibn Mughira toqqa chiqib tashaymiz desa hamma o'zini tashab yuboradigan odam. Shunaqa darajadagi rais imom o'sha peshvolaridan Quraysh mushriklaridan. Shu Qur'onni eshitganda hayron qoldi. Nahotki deydi, bir yetim bola shu gapni gapiryapti-ya dedi. Allohga qasamki bu sher emas dedi. Bu sher bunaqa bo'lmaydi dedi. Chunki sherni biladi. Valid ibn Mughira sherni daholaridan. Bu sehr ham emas dedi. Bu jinnilikning alahsirashlaridan ham emas bu dedi. Bu jinnilik gapi hammi? Jinnilik gapi ham emas bu dedi. Bu. Nima bu? Nimani gapiryapsan deganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, bu Allohning kalomi dedilar. Bunga ergash kerak dedilar. Men Allohning payg'ambariman, bunga ergash dedilar. Shu gapni eshitgandan keyin darrov o'zini tortdi va biroz o'ylab ko'rishlik uchun ketdi uyiga. Bu xabar Makka mushriklariga tarqaganda Makka mushriklarining jamoasi aytishdiki, Valid ibn Mughira agar iymonga kelsa, tamom bo'ldik deyishdi. Bizga yo'l qolmaydi deyishdi. Agar Valid ibn Mughirani to'xtatmasak, bu ish to'xtamaydi deyishdi. Tarafkashlikda endi qarang-da, insonning tabiati ekan-da. O'zlarini jamoalaridagi bir daho aqlli inson Qur'on tilovatini eshitib fikri o'zgarib qolyapti. Bu fikrini o'zgarib qolishligidan mushriklarning ichiga jazava tushgan. Qanday qilib buni qaytarar ekanmiz deb xavotir qilishib turganda Abu Jahl o'rnidan turib aytdiki, "Men qaytaraman" dedi. "Sizlar" dedi, "u nima desa ham jim turaveringlar" dedi. "Men unga bir yo'lini topaman" deb Valid ibn Mughira al-Makhzumiyni uyiga bordi. Uyiga borib, "Nima bo'ldi? Nima o'zgarib qolding?" dedi.
deganda bu Abu Kabsha, ya'ni Muhammad alayhissalomga ishora qilib, ajib bir gaplarni gapiryapti. Aniqki bu she'r emas dedi. Aniq bu she'r emas, juda ajoyib narsa gapiryapti. Vallohi inna liqawlihi inna liqawlihi alladhi yaqulu la halawa. Ya'ni shunday bir gap aytayaptiki, gapirganda halovat bor. Eshitganda odam ajib halovat, mazza totadi. Va inna la alayhi la talawa. Uni bir talovati bor. Ya'ni bir ajoyib xotirjamligi bor. Durkunligi bor. Va innahu la musmirun a'lahu. Uning yuqorisi meva beradi deyapti. Osti bo'lsa o'ta mustahkam narsaga o'rnashgan. Bu kalomni hech kim sindira olmaydi, toptay olmaydi deyapti. Mushrik Valid ibn Mughira aytibdi bu gapni. U hech qachon pastga tushmaydi. U doim g'olib bo'ladi. Bu aytayotgan kalimalar g'olib bo'ladigan kalimalar deb Qur'oni Karimning oyatlarini eshitgan Valid ibn Mughira Abu Jahlga Qur'onni ta'riflayapti mushrik holatida. O'zi mushrik, musulmon bo'lmagan, o'lgan odam mushrik holatida. Abu Jahl cho'chib ketadi. Astagfirulloh va atubu ilay devorardi musulmon bo'lganda. Bu nima dedi? Bu Valid ibn Mughira musulmon bo'lib qolish ehtimoli borga o'xshayapti deb qo'rqdi. Aytdiki, "Sen agar dedi, mana shu gaplarni gapirsang hozir qavmga chiqib, hech kim sendan rozi bo'lmaydi, bu gaplarni gapirma" dedi. "Sen shunday bir gap gapirginki, seni aqlli donoligingga hamma qoyil qolsin, shu bilan birga Muhammadga hech kim iymon keltirmasin" dedi. Deganda Valid ibn Mughira aytdiki, "Bo'lmasa bir oz meni qo'y o'zimga" dedi, "biroz tafakkur qilay. Bir fikr qilaychi, keyin men bir gap gapiraman" dedi. Aqlliya o'zini dono aqlli inson deydi-ku. O'sha aqlliligi bilan aytdiki, "Men tafakkurga qo'y menga biroz" dedi. Qur'oni Karim demaymizda, boshqa narsa deymiz. Ha nima deymiz? Biroz o'ynadi va fikr qildi-da aytdiki, "Qola hada sehrun yu'sar" dedi. Bu ta'sir qiladigan sehr dedi. Dohi-ku, hammaga quloq soldirib yurgan odam-ku. Iymon keltirish kerak bo'lgan o'rin edi. Boshqa yo'l yo'q edi. Haqiqiy gap la ilaha illalloh, Muhammad rasululloh, al-Qur'on kalamulloh deyish kerak edi o'sha joyda. Qur'on Allohning kalomi deydigan nuqtaga kelgan paytida biroz fikr qilay dedi. Fikrimga ko'ra dedi, "Hada sehrun yu'sar" dedi. Bu ta'sir qiladigan sehr menga ta'sir qildi shekilli dedi. "Yu'siruhu an g'ayrihi" dedi. Boshqadan boshqaga ta'sir qiladi dedi. Va qavmining oldiga chiqib xuddi shu gapni gapirdi. Bu Muhammad aytayotgan gap Allohning kalomi emas, bu sehrgarning sehr so'zi, odamga ta'sir qiladigan sehr dedi. Va Alloh subhanahu va taolo Valid ibn Mughiraning mana shu qilgan sifatini Qur'oni Karimda alohida oyat qilib nozil qildi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innahu fakkara va qaddar. Faqutila kayfa qaddar. Thumma qutila kayfa qaddar. Thumma nazar. Thumma abasa va basar. ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر. Bu oyati kerime o'sha Valid ibn Mughiraning hodisasida nozil bo'ldi. Sababi nuzuli shu. Nima dedi? Innahu fakkara. Valid ibn Mughira fikr qildi, o'yladi, tafakkur qildi. Va qaddar, o'lchab bichdi. To'xta, nima desak bo'ladi dedi. Allohning kalomi desak, unga iymon keltirib qo'yadi. Yo'q, Allohning kalomi demaymiz. Yaxshi zo'r kitob ekan, ajoyib narsa ekan, bu she'r emas deb maqtasak, bizni gapimiz pastga tushib qoladi. Biz balantroq turishimiz kerak-ku demoqchi. Va o'lchab bichdi gaplarini, nima deyishni o'ylab fikrladi. Faqutila kayfa qaddar. O'lsin, qatl qilinsin, ya'ni halok bo'lgur, qanday qilib o'lchab bishdi-ya.
Summa qutila kayfa qaddar. So'ngra yana o'lib halok bo'lgur qanday o'lchab bishdi ya. Summa nazar. So'ngra bir nazar qildi, aqlli bashara bo'ldi. Summa abasa, yuzini burishtirdi va basar. Qoshlarini chemirib, xullas yuzida aqllilik ko'rsatdi. Summa adbara va takbar. So'ngra yuz o'girdi va kibriga ketdi. Faqola aytdiki, in hada bu faqatgina sehrun yu'sar dedi. Ta'sir qiluvchi sehr dedi. In hada illa qawlul bashar dedi. Bu faqat basharning so'zi, odamning so'zi, Qur'on emas bu dedi. Allohki Allohning kalomi emas dedi. Yuqoriroqda Abu Jahl bilan suhbatlashganda bu ajoyib, bu sher emas, bu sehr emas, bu ajoyib narsa deb turgan edi. Bilardi, tushunib turgan edi bu inson so'zi emasligini. Lekin o'zining tafakkuri bilan, o'zining aqlliligi, kibri bilan boshqalarni o'zidan ustun chiqishligidan xavotir qilib, bu Allohning kalomi emas, odamning gapi dedi. Mana Qur'oni Karimni dushmanning ta'rifida, xolis hech kim yo'qlik paytida Abu Jahl bilan gaplashgan paytida dushmanning ta'rifida naqadar Qur'oni Karim tan olingan kitobligini ko'rishimiz mumkin. Endi Qur'oni Karimni Alloh subhanahu va taolo o'zi kalomida bir necha sifatlar bilan sifatlagan. Qur'oni Karim bu Allohning abadiy mo'jiza kitobi. Qiyomatga qadar bu Qur'on bilan yashagan, Qur'on bilan hujjatlashgan, Qur'onga amal qilgan insonlar doim g'olib bo'lishadi, doim hidoyatda bo'lishadi, doim saodatning kalitini qo'lga kiritgan bo'lishadi. Qur'oni Karim shunaqangi hujjatul baliga, o'ta yetuk hujjat. Butun insoniyatning qarshisiga Qur'oni Karimning tafakkuri bilan, Qur'oni Karimning nazariyoti bilan chiqib hech qachon bu ummat yengilmaydi. 1400 yildan beri islom ummatining siyosiy ma'nodagi zaifliklari qayerda qaysi vaziyatda yengilgan bo'lsalarda, lekin fikriy maydonda Qur'oni Karim bilan bo'ladigan bahs maydonlarida hech qachon yengilmagan. Qur'oni Karim bilan islom ummati bugunga qadar hech qachon yengilgani yo'q. Vaholanki islom ummati payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan keyin 40 yil kulminatsiyaga chiqqan. 40 yil kulminatsiyadan orqaga ketishi boshlaganda 1400 yilga qadar, 1439 yilga qadar orqaga qaytib keladi. Demak 1400 yildan beri orqaga qaytib keladi Qur'oni Karim. Ya'ni islom ummatining siyosiy ahvoloti, inqiroz, ixtilof, fitna, fasod keladi. Lekin hamma maydonda yutqizgan ko'rinsak-da, Qur'on amalida, Qur'on nazariyotida Qur'oni Karim g'olib bo'lib kelaveradi. Haq subhanahu va taolo musulmon insonning hayotida Qur'onning ahamiyatini zikr qilar ekan aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Inna hadal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا كَبِيرًا صدق الله العظيم. Albatta bu Qur'on eng to'g'ri bo'lgan yo'lga hidoyat qiladi. Albatta bu Qur'on qaysi yo'l to'g'ri desangiz, eng to'g'risiga hidoyat qiladi. To'g'ri yo'llar ko'pdir, uniki ham to'g'ri, buniki ham to'g'ri deb yurgandirsiz, biz shunaqa deb yurgandirmiz. Eng to'g'risi qaysi desak, Qur'on hidoyat qilgan yo'l. Qur'on yo'llagan yo'l eng to'g'ri yo'ldir. Va yubashshirul mu'minin, mu'minlarga bashorat beradi Qur'on. Alladina ya'maluna solihat, yaxshi solih amallarni qilgan mu'minlarga bashorat beradiki, annalahum ajron kabira. Mu'minlarga, amali solih qilganlarga juda katta ulkan ajr mukofotlar bor. Qur'oni Karim mo'jiza. Mo'jizaning ma'nosi ojiz qoldiruvchi. Qur'oni Karim shunday tahaddi kalimalarini ishlatadi. Tahaddi duelga chaqirish, bahsga chaqirish, maydonga chaqirish. Va o'zining mo'jiza ekanligini doimiy suratda isbotlab keladi. Bugunga qadar, qiyomatga qadar isbotlab boradi.
Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 23 yil mobaynida Qur'oni Karimni vahiy ekanligini aytar ekanlar, Haq subhanahu va taolo u zotni payg'ambar ekanlarini Qur'on bilan quvvatlab turdi. Qur'on bilan yo'l ko'rsatdi, Qur'on bilan quvvatladi, Qur'on bilan u zotning payg'ambar ekanliklarining kuchini ko'rsatdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Qur'onga inkor nazari bilan qarayotgan odamlarga tahaddi aytardilar. Oyat bilan aytardilar. Inson zoti bo'lsin, jin zoti bo'lsin, xuddi shu Qur'onning suratidek bitta sura keltira oladilarmi deb tahaddi aytardilar. Buni Qur'oni Karim aytardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning atrofidagi odamlar fasohatda, balog'atda eng usta odamlar edi. Shunaqa usta odamlar edi, ularga yetadigani yo'q edi. Avvalgi tariflarda ham aytganmiz. Bozori o'tmay qolgan bozorni reklamasi uchun sher yozsa, uyida topalon bo'lib ketardi, manga bo'lib. Sovchi kelmay qolgan uyning qizini ta'riflab sher yozishsa, u qiz talamosh bo'lib ketardi, men olaman, mol olaman bo'lib ketardi. Sherning talovatidan, sherning halovatidan. Shu darajadagi fasohatli odamlarga hech kitob o'qimagan, hech bir xat savod chiqarmagan zot Qur'on tilovat qildilar va aytdilarki, Qur'onning oyatida A'udhu billahi minash shaytonir rojim Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadzal Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Ayting ey Muhammad alayhissalom. Alloh taolo quvvatlayapti Rasulullohni. Bu Qur'onga shubha qilayotganlarga ayting. La in ijtama'atil insu wal jinn. Butun insoniyat jam bo'lib to'plansa, butun jin toifalari ham jamlanib to'plansa, bir joyga yig'ilib, mashvarat qilib, majlis qilib, konferensiya qilib, o'rtada reja qilib to'planishsa, nima maqsadda? Maqsad nima yig'ilish? Ala ayyatu bimithli hadzal Qur'an. Shu Qur'onga o'xshagan bir Qur'onni keltirmoqchi uchun to'planishsa, la ya'tuna bimithlihi. Xuddi Qur'onga o'xshagan Qur'onni keltira olishmaydi. Walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Ay nasira. Ba'zilari ba'zilariga yordam bersalarda. Siz ikkita oyat tuzing, siz beshta oyat, siz bitta oyat tuzing, siz bitta kalima tuzing deb hamma maslahat qilib, eng kuchli akademiklar yig'ilib olib ham o'tirib, bitta Qur'on yozisha olmaydi. Mana shu tahaddi Qur'oni Karimning mo'jiza ekanligiga yetadi. 23 yillik muddatda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Qur'on oyatlarini gapirib ketdilar. Tahrir bo'lganligi yo'q, qayta ishlash bo'lganligi yo'q, qayta ko'rib chiqamiz bo'lganligi yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning davrlarining o'zida yo'q Qur'on kitob holatiga keltirilgani yo'q. Yozuvlar bo'ldi, to'plandi, har kimning qo'lida bo'ldi, hamma yodladi, qalbida ushladi, lekin kitob holatiga keltirilganda biror dona xato topish olmaydi. Biz hozir mana vado xutbasini 2 oydan beri tahrir qilamiz. 2 oy bo'ldi. 4 tilga tarjima qildik. Arab tilidan oldik, o'zbek tili, turk tili, ingliz tili, rus tiliga. 2 oy bo'ldi. Bir bet narsa. Hozir ham xato chiqyapti. Qur'oni Karim 600 bet. Biror dona xatosi yo'q. Yillar mobaynida Qur'onga qilingan hujumlarning barchasiga Qur'oni Karim la in ijtama'atil insu wal jinnu ala ay ya'tu bimithli hadzal Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira deb kelyapti. Bu Qur'onga o'xshaganini butun insoniyat jin toifasi bilan qo'shilib bir-biriga yordamlashsa ham keltira olmaydi, to'qiy olmaydi deyapti. Mana shu Qur'onning mo'jiza ekanligiga dalil. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni bir necha sifatlar bilan sifatlagan. Qur'onning bir sifati ruh. Haq taolo Qur'oni Karimni sifatlaganda bir oyat karimada Shura surasida aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa kadzalika awhayna ilayka ruhan min amrina. Ma kunta tadri mal kitabu walal iman." deydi. Xuddi shuningdek
sizga vahiy qilyapmiz ruhni. Sizga ruhni vahiy qilyapmiz. Qur'onni demayapti Alloh taolo, ruhni vahiy qilyapmiz. Xo'p, ruh nima? Ruh insondagi bor haqiqat. Bu jasad tuproqqa aylanib chiriydigan narsa. Jasadda hissiyot, kulgu, xafalik, bu narsalar yo'q. U kulgu, xafalik, og'riq, hissiyot barchasi insonning ruhida tashkil topadi. Insonning ruhi inson qilib turadi insonni. Agar ruh bo'lmasa, 2 kun bilan tura olmaysiz, oldida o'tira olmaysiz. Chirib sasishi boshlaydi. O'lsa odam ruh chiqadi, jasad insonning jasadi, lekin inson emas endi u, insonning jasadi u. Ruh hayot degani. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni hayot deb nomlayapti, ya'ni ruh deb nomlayapti. A falon kitob ham kitob. U ham qog'ozdan iborat, varoqdan iborat, sahifalardan iborat, harflardan iborat. A Qur'on ham bir kitob, u ham sahifalardan, harflardan iborat deyotgan odam xuddi haykal ham ko'zi bor, qoshi bor, burni bor. Odam ham ko'zi bor, qoshi bor, burni bor. Ikkalasi bir xil deyotgandek gap. Shu misolni keltirib, bir xil ikkalasi deyotgan odamning ahmoqligi naqadar bo'lsa, Qur'oni Karimni ko'rsatib, bu Qur'oni ham, bu oddiy kitob ham bir xil deyotgan odamning ahmoqligi shundan kam emas. Haykalda ruh yo'q, tosh u. Insonda ruh bor. Inson bilan haykal bir xil bo'lmaydi u. Loydan yasalgan, u ham bu ham loydan yasalgan, lekin insonda ruh bor. Insonda hayot bor, hayotiylik bor. Qur'oni Karim ham xuddi shunday. Boshqa kitoblar haykal, ruhi yo'q ularni. Qur'oni Karim hayotiy kitob, tirik kitob bu. Qur'oni Karimning tirik kitobligi qiyomat kuni ham ko'riladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Oysha onamizdan qilingan rivoyatda aytganlarki, Qur'onni qiroat qilinglar, Qur'on o'zining sohibini qiyomatda shafoat qiladi deganlar. Shafoat qiladi. Yur, men bilan deb kelib, inson suratida kelib olib ketadi. Joni bor Qur'onni, ya'ni ruh. Alloh taolo Qur'onni nima debdi? Ruh deb nomladi. Boshqa bir o'rinda Qur'oni Karimni Alloh taolo nur deb nomlagan. Nur. Maida surasi 15-16 oyatlarda Alloh taolo marhamat qiladi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه صدق الله العظيم Va tahqiq sizlarga Allohdan nur va ochiq oydin kitob keldi. Qur'oni Karimda Alloh taolo nur, ochiq oydin kitob deyapti. Mubayyan, mubin kitob. Yahdi billahu. Alloh taolo mana shu kitob bilan subulus salomga Allohning roziligiga ergashgan, shularga tobi bo'lgan odamlarni hidoyat qiladi. Mana shu joyda hidoyatning shartlarini ham Alloh taolo zikr qilyapti. Hidoyat shu qadar ulkan baho, qimmatbaho narsaki, uni xohlamagan odamga bermaydi. Kimga beradi? Yahdi bihillahu manittaba'a ridwanahu. Allohning roziligiga tobe bo'lgan. Bo'ldi, Alloh nima desa shuni qilaman deb bo'yin ekkan odamlarni hidoyat qiladi. Ger deb turaversa, akan qarag'ay, bu dunyoga o'zimiz kelib qolganmiz, dunyo osmon ham ustun, yer ham biziki deb turgan odamlarni Alloh taolo yalinib hidoyat qilmaydi. O'zidan ozgina ridvonullohga, Allohning roziligiga bo'yin sinish kerak. Hidoyat oldin inobat talab qiladi. Bo'yin sinib, quloq solib ergash kerak, tobe bo'lish kerak. Tobe bo'lgandan keyin, subhanalloh salamga, salomatlik yo'liga ergashgandan keyin Alloh taolo uni hidoyat qiladi. Qanday hidoyat qiladi?
yuhricuhum minal zulumati ilan nuri bi izni. O'zining izni ila, o'zining izni bu Allohning dasturlari ila. Insonning hidoyatga chiqishligidagi sabablar uning qalbida bo'lgan Allohning roziligiga bo'lgan tobeylikka bog'liq. Tobe bo'lsa, bo'pti men ergashaman. Nima bo'lgan taqdirda ham, boshimga nima kelgan taqdirda ham iymonni tanlayman, Qur'onni tanlayman, hidoyatni tanlayman desa, Alloh taolo o'zining izni bilan, o'zining dasturlari bilan unga hidoyat yo'llarini ko'rsatadi. Zulumotdan nurga olib chiqadi. Balchiqdan bo'stonga olib chiqadi. Zalolatdan hidoyatga olib chiqadi. Bu Qur'onning nur sifatlaridan biri. Qur'oni Karim nur, hidoyat nuri. Qalblarga kiradigan nur, yo'limizni yoritadigan nur, bizlarni doimiy hidoyatda bardavom ushlab turadigan nur hisoblanadi. Boshqa bir oyatda hodiy deb nomladi, hidoyatchi, to'g'ri yo'lga yo'llovchi kitob. Isro surasida Alloh taolo rahmat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Inna hadal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Albatta bu Qur'on eng to'g'ri yo'lga hidoyat qiluvchi Qur'ondir. Hidoyat qiluvchi kitob bu. Bu ham Qur'oni Karimning bir sifatlaridan biri ekan. Yana boshqa bir oyatda Qur'oni Karimni Alloh taolo shifo dedi. Va rashod dedi, to'g'ri yo'lni ko'rsatadigan, rushdni ko'rsatadigan kitob deb nomladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qul huwa lillazina amanu hudan va shifa. Ayting Muhammad alayhisalom, Qur'on iymon keltirganlar uchun hidoyat, eng to'g'ri yo'l va shifodir dedi. Iymon keltirganlarga shifo. Qarang, bu joyda ham iymon keltirish, tobe bo'lish, men ishondim shunga degan bandadan qadam kerak. Ana unda Alloh taolo uni hidoyatga va shifoga olib chiqadi. Hidoyat bu to'g'ri yo'l ma'nosini ham ifoda qiladi. Rashod ma'nosini ham ifoda qiladi va shifo bu ham ruhiy, ma'naviy shifoni ifoda qiladi va badaniy shifoni ham ifoda qiladi. Qur'oni Karim tilovati badaniy kasalliklarga ham shifo bo'lishligi bor gaplardan. Hadis shariflarda bor, Imom Buxoriyda kelgan rivoyat bor. Bir tada sahobalar bir qishloqqa borishganlarida qishloq ahllari bularga qo'y-poy, mol, u bir narsa yegulik bermadi. Bermagandan keyin o'sha qishloq ahlining eng kattasini chayon chaqib oldi. Chayon chaqib olgan paytida unga nimadir qilib ko'rishdi bo'lmadi. Ular holatga kelganda bularning ibodatlarini ko'rib, bularni pokiza odamligini ko'rib, qishloq ahli bularga kelib maslahat so'rashdi. Aytishdiki, sizlarda shu chayon chaqqanga bu dam soladigan narsanglar bormi deganda, bor dedi bir sahoba. Nima qilasan? Yur, solaman. Bordilarda Fotiha surasini dam soldilar, haligi tuzaldi. Tuzalgandan keyin bir qancha qo'y berdi, tuzalgan evasiga. Qo'yni olib kelib xursand bo'lib tursalar, sahobalar ichida janjal boshlandi, ixtilof boshlandi. Nimaga sen Qur'onni o'qib pul olding deydi. Nimaga Qur'onni o'qib pul olding deydi. Ha, oldim. Birinchidan u bizga kirgan paytimizda bizni tan olmadi. Ikkinchidan men Qur'on o'qidim, qilgan dam solganim tuzaldi, evaziga qo'y oldim. Noto'g'ri qilding, to'g'ri qildim, noto'g'ri qilding, to'g'ri qildim bo'ldi, lekin Rasulullohni oldiriga borishganlarida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam nimani o'qiding dedilar? Fotihani o'qidim dedilar. Fotihani shifo ekanini bilarmidim dedilar? Bilardim dedilar. Menga ham bormi qo'ydan dedilar. Mana shu Qur'oni Karimning ma'naviy shifosi albatta ilk bizga kerak bo'lgan narsa. Lekin bu degani badaniy shifo emas degan ifodani qilmaydi. Shifoni badaniy shifosi ham borligiga dalolat qiladi. Qur'oni Karim shifoligida bor. Qur'oni Karim shifoni umum ma'noda aytayapti. Hudan va shifa deyapti. Hidoyat va shifodir. Umumiy ma'noda shifo. Al-mutlaqu yajri ala itloqihi qoidasi shu yerda ishlaydi. Ya'ni mutlaq Alloh taolo zikr qilyaptimi? O'sha mutlaqligiga biz ma'no aytaveramiz. Ma'naviy shifo ham deyaveramiz, moddiy shifosi ham bor deyaveramiz, chunki Alloh taolo qaytlamayapti. Qaytlab faqatgina ma'naviy shifo bor bunda demayapti. Badaniy shifosi ham
bor. Demak, hidoyat va shifo deb degan nomi ham bor ekan. Qur'oni Karimning yana bir sifati, Alloh taolo bu Qur'onning atrofiga botil hujum qilsa yenga olmaydi. Ortidan ham oldidan ham botil bunga yaqinlasha olmaydi deydi. Isro surasi Alloh taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va bil haqqi anzalnahu va bil haqqi nazal. Haq bilan nozil qildik uni, Qur'onni va xalq bilan haq bilan nozil qildik, tushirdik. Anzala butunlicha tushirish, nazala parcha-parcha tushirish. Inna anzalnahu fi laylatil qadr kalimasida qadr kechasida Qur'oni Karimni nozil qildik degani daf'atan to'laligicha lavhul mahfuzga tushishligini aytiladi. Va nazala kalimasi bo'lsa, nazala bu oyatma oyat hodisiga ko'ra lavhul mahfuzdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bo'lib-bo'lib tushilishga aytiladi. Haq bilan tushdi, ya'ni haq bilan tushganini nima deb bilishimiz kerak? Botil unga yaqinlasha olmasligini ma'nosini olishimiz kerak. Qur'oni Karimning bitta sifati haq. Haq kalimalar bular. Boshqa bir oyatda va innahu lakitabun aziz. Albatta bu aziz kitobdir, kuchli, quvvatli kitobdir. Shunday quvvatli kitobki, Qur'on bilan qurollangan ummat yengilmaydi. Qur'on bilan boshlanishi juda katta maqomlarga erishdi. Qur'on bilan davom etib kelmoqda va yana qaytadan azizlikni, izzatni olishlik Qur'on bilan bo'ladi. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi va la min xalfihi tanzilun min hakimin hamid. Ya'ni bu Qur'onga botil kela olmaydi, yaqinlasha olmaydi. Oldidan ham, ortidan ham yaqinlasha olmaydi. Tanzilun nozil qilingan kitobki kim tomonidan? Hakimin Hamid bo'lgan zot tomonidan nozil qilingan Qur'on. Bu Qur'onni demak biz haq kalima ekanligini o'rgandik Qur'oni Karimning o'zini sifati, vasfi bilan. Suhbatimiz qancha bo'ldi? 1 soatga yaqin bo'lib qoldi. Endi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning o'zlarini sifatlari bor. Qur'oni Karimga nisbatan sifatlar aytganlar. Imom Tirmiziy Ali radhiyallohu anhu dan qilgan rivoyat bor. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam marhamat qiladilarki: "Ala innaha satakunu fitnatun." Ogoh bo'linglar. Tez kunda fitnalar bo'ladi. Dedilar. Faqultu Ali radhiyallohu anhu aytadilarki, "Mal makhraj minha ya Rasululloh? U fitnalardan chiqib ketishlik uchun qanday yo'l bor? Qanday makhraj bor? Qanday chiqib ketamiz?" deganda Rasululloh aytadilar: "Qola kitobulloh." Allohning kitobi. Chiqib ketadigan yo'l Allohning kitobi. Fihi naba'u ma kana qablakum. U Qur'onda sizdan oldingilarning xabarlari bor. Ya'ni sizdan oldingilar tushib qolgan muammolarning yechimlari Qur'oni Karimda turibdi. Qanday yechim bo'lgan, o'sha yechim bilan chiqasizlar. Qur'oni Karimda xabar turibdi. Va khabaru ma ba'dakum. Sizlardan keyingilarning ham xabarlari bor Qur'oni Karimda. Nimalar bo'lishligi, odamlarning tushunchalari, fikrlari, Qur'onga, dinga, shariatga qarshi yuradigan odamlarga javoblar Qur'onda turibdi. Va hukmu ma baynakum, oranglarda bo'ladigan ixtiloflarning yechimi ham Qur'onda turibdi. Va huwa al-fasl, bu shunday bir keskin kitobki, keskin bir qaror nomaki, laysa bil hazl, bunda hazl yo'q. Qur'oni Karimda hazl yo'q. Va ma huwa bil hazl, Qur'oni Karim hazl emas. Qur'oni Karim o'zi hazl emas, Qur'on bilan hazillashib ham bo'lmaydi. Man tarakahu min jabbarin qasamahu Alloh. Kimda kim, kim qaysidir jabborning, qaysidir tog'utning, qaysidir zolimning zulmidan qo'rqib Qur'onni tashlab yuboradigan bo'lsa, Alloh taolo undan qismat oladi. Parchalaydi uni.
وَمَنْ اِبْتَغَى الْهُدَى فِي غَيْرِهِ اَضَلَّهُ اللّٰهُ Kimde kim Kur'an'dan başka hidayetini kıdırsa, Kur'an turuptu, Kur'an'dan başka hidayet, başka köçelerinin kanuniyetlerine, uğurlarının kanuniyetlerine, zoravallarının kanuniyetlerine özünü fida kılaman dese, uşandan doğru yol tapaman dese, اَضَلَّهُ اللّٰهُ Allah Ta'ala onu adaştırdı. Maksadının ziddi bilen cezalıydı. Hidayet şu tamamda şekilliydi. Uğruğa yakın yürsem karnım toyadı deyip oylese karnı aç kaladı şunu. Falancıya yakın yürsem aziz bulamam dese Allah Ta'ala onu har kaladı. Falancını etkenini kılsam hidayet tapamam dese adaştırdı. Kur'an'a mukabil koymasdık gerek. Kur'an'ın haklığını daim biz itiraf kılışımız gerek. Kendi künge amel kılalmayıpken bulsak da. Kur'an hak. Kim onu terk kılsa adallahullah. Kim ondan başka hidayet var dese adaştırır Allah Ta'ala. Ve huve hablullahil metin. Kur'an Allah'ın öte müstehkem erkanıdır. Ve huve zikrul hakim. Kur'an-ı Kerim hakim zikirdir. Öte dana, öte bilgiç zikirdir. وَهُوَ الصِّرَاطُ الْمُسْتَقِيمِ Kur'an-ı Kerim en doğru sıratul müstakimdir, doğru yoldur. هُوَ الَّذ۪ي لَا تَز۪يغُ بِهِ الْأَهْوَى İnsanın şahsi düşünceleri Kur'an bilen sugarılsa adaşmaydı. Zeyg'e ketmeydi, zalalatke ketmeydi. Adamlarının zalalatke ketişlerindeki ilk unsur ahvadır, hava nafstır. Mesela deylik bir kişi bilen muamele kılayetken peytinizde havayı nafsinizde kulak salsanız adaşasız. Çünkü havayı nafs insanla adaşışlıkke mail kıladı. Havayı nafs her daim her daim özünün menfaati için zalalatını talleydi. Kur'an bilen kurallengen, Kur'an bilen immunitetleşken adam Havai nefsinin zalaletine düşmeydi. Diyebdiler. La teltebisu bihil elsinetu. Kur'an bilen kurallengen adamının tili tutulmaydı. Keçe etken gepini bugün inkar kıp koymaydı. Keçe nime degen bosa bugün hem bu şanarfını ayıp tura uğradı. Ertege hem şu gepi yapıp tura uğradı. Çünkü Kur'an-ı Kerim onun başıdan ahire geçe bugün hidayetine kefalattır. Tillerini tutkuzup koymaydı. Tutulup koymaydı tile. وَلَا يَشْبَعُ مِنْهُ الْعُلَمَا Ulamalar Kur'an'a toymaydı. Der hakikat, her kandayı kitabını okuyun, Kur'an okuyanınızda başka var olasın. Kur'an, insanga ilim menbeyi barası da bibaha menbe hesaplanadı. Koygan hemme kitaplar, malum bir cayge kiygende, biraz yetişme uçulukke uçuraydı. Kur'an-ı Kerim undaymez. Kur'an'dan tamamlengen seriniz, Kur'an'ın manevi dasturhanıdan gızalengen seriniz, karnınız toymazdan yana Kur'an'a, yana Kur'an'a deyilgen bu kalasın. وَلَا يَخْلَقُ عَلَى كَثْرَةِ الرَّدِّ Köp tekrar kılıçlık bilen zerikmeysiz. Eskirmeydi, zerikmeysiz. Canınızge tekmeydi. Kur'an-ı Kerim'ni köp tekrar kılıçlık bilen adamın canıge tekip kamaydigen kitap. Bir günde neçe rekat namaz okuyunuz? Her bir rekatımızda Fatiha var. Neçe yıl okuyunuz? 12 yaşta başlayan bu sek, neçe yıldan birini okuyunuz? Her günü şu, her günü Fatiha okuyunuz. Her günü namazımızda Fatiha neçe bağıra okuladı. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 yaş geçeye okuyuradı adam. Ölgünce okuyuradı. Kaytara uğradı, kaytara uğradı. Her günü tasavvur kılın her günü. Show business vakilleri de öz show businesslerindeki aytayotgan qo'shiqlarini yoki shoirlar özlerinin şiirlerini ko'p takror qilinishligini oldini olishadi. Nimaga? Ko'p takror qilingan sari uning siyqasi chiqadi va siyqasi chiqqan sari o'sha ashulani eshitgan odam uni aytayotgan odamni so'kishni boshlaydi.
Jonga tegdi bu ashulasi o'chirib qo'y deydi. Shuni ko'rsam ko'nglim aynayapti deydi. Sher ham shu. Shuning uchun konsert zallarida to'xtovsiz berishmaydi. Ma'lum bir vaqt berishib, o'rtaga tanaffus qo'yishadi. Tanaffus shuni aytmaslik uchun. Falon qo'shiqni falon yil aytmay turayin deydi. Nimaga? Odamlarning joniga tegib qolmasligi uchun. Ha, joniga tegadi chunki. Qur'oni Karim bo'lsa, tasavvur qiling, Fotihani kuniga necha marta o'qiymiz? Har kuni o'qiymiz. Har kuni o'qiyotgan paytimizda yana Fotihani o'qiyapman deb xayolimizni bir uchiga keltirmaymiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va la yaxlaqu ala kathrati radd deydilar. Ko'p qaytaraverishlik, ko'p uni takrorlayverishlikning natijasida u eskirmaydi, jonga tegmaydi. Odamni zeriktirmaydi. Va la tanqadi ajoibuhu. Qur'oni Karimning ajoyibotlari hech qachon to'xtamaydi. Har doim Qur'ondan nimadir topishingiz mumkin, yangilik. Yana har sohaning egalari topishi mumkin. Hech bir soha egasi Qur'oni Karimda mana bu fizika qoidasiga ko'ra Qur'onning bu oyati noto'g'ri deya olmaydi. Mana bu mantiqqa ko'ra bu narsa noto'g'ri deya olmaydi. Qur'oni Karim mantiq asosida mantiqqa zid keladigan hech bitta oyatni gapirmaydi. Qo'pol qilib aytganda, aniq fanlardan gapiraylik. 2 ga 2 ni qo'shsak 7 demaydi Qur'on hech qachon. 2 ga 2 4 deydi. Lekin shunday asoslarni gapiradiki, ular insonning aniq fanlar aqidasidan ustun turadi. U qachon bir taraqqiyotga yetib, inson falon narsani kashf qildim deganda, keyin tushunib yetadiki, Qur'oni Karim bu ma'noda bu gapni gapirgan ekan deydi. Hodisa hayotga hayotda ko'rinmaguncha Qur'onning haqiqatlari, ajoyibotlari ko'rinmaydi. Hayotda hodisa ko'ringandan keyin ajoyibotlar keyin ko'zga ko'rinadi. Haq subhanahu va taolo Qur'oni Karimda insoniyatga o'zining ne'matlarini zikr qilganda minnat qilib aytadiki, sizlar uchun, minishinglar uchun sizlar minib yurishinglar uchun otlarni, tuyalarni yaratgan zot va yaxluqu ma la ta'lamun degan. 1400 yil oldingi gap bu. Va yaxluqu ma la ta'lamun va sizlar bilmaydigan narsalarni ham yaratadi bu Alloh taolo. Ot bilan boshlangan jamiyatlar bugun Mercedes, BMW, Audi bir qancha minadigan mashinalarga yetib keldik. Samolyotlar, uchar-lar, bu narsalar Alloh subhanahu va taoloning qonuniyatlarini kashfiyotidan kelib chiqqan narsalar. Qush qanday uchadi? Aerodinamika qoidasiga ko'ra uchadi. Uni kim kashf qildi? Arximed kashf qildi. Arximeddan oldin ham bu aerodinamika bor edi va Arximed kashf qilib endi qushning aerodinamikasidan foydalanib samolyotlarni yaratyapti. O'sha Allohning qonuniyatlari bilan, Alloh bergan aql idrok bilan, Alloh bergan sababiyat dunyosining kashfiyoti bilan yaratyapti. Buni 1400 yil oldin aytyapti. Bu narsalar ro'yobga chiqmaguncha va yaxluqu ma la ta'lamun oyatining ajoyibi ro'yobga chiqmasa-da, bilmasdik biz. Marajal bahrayn yaltaqiyan baynahuma barzakhul la yabghiyan. Alloh taolo ikkita bahrni, ikkita dengizni yonma-yon oqizdirib qo'ydi. Yaltaqiyan iltiqo qilib bir-biriga tekkizib oqizib qo'ydi. Baynahuma barzakhun, o'rtalarida barzakh parda bor. La yabghiyan, bir-birlariga tajovuz qilib o'tib ketmaydilar, qo'shilib ketmaydilar. Dengizga borib buni ko'rib ko'zingiz bilan ko'rmaguncha Qur'onning bu ajoyibini tushuna olmaymiz. Falastinning quyi tomonida geografik jihatdan bir yer bor. U yer kurrasi ichidagi eng pastqam joy. Yer kurrasidagi eng pastlik, eng chuqurlik joy hisoblanadi. Geografiyada mana yerning eng past nuqtasi qayer deb qidirsangiz chiqadi. O'sha nuqta
o'sha nuqta Izrail deymiz hozirgi kunda Falastin bilan shu chegaralarda joylashgan Dunal Ard yerning eng quyi nuqtasi. Geografiya fanidan, ya'ni shuni o'zlari aytishyapti. Biz buni Qur'onni o'qib aytishmayapti ular. Ular hisoblab ko'rib aytishyapti. Qur'oni Karim esa buni 1400 yil oldin Rim va Fors imperatorlari bir-biri bilan urushgan paytida Dunal Ardi fahum fi g'olabihim sayag'libun degan. Ya'ni o'sha yerning eng pastqam joyida Rim qaytadan forslarni ustidan g'olib bo'ladi degan. O'sha joyda Dunal Ard degan, o'sha bo'lgan jangning joyini Alloh subhanahu va taolo yerning eng quyi nuqtasi degan. Geografiya fanidagi odamlar kashfiyot qildik, yerning eng quyi nuqtasi falon joy ekan desa, Qur'oni Karimda o'sha joyi 1400 yil oldin aytib qo'yibdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam geografmidilarki, qo'llarida masshtablari bormidiki, ya'ni qisqartirib beladigan o'lchovlari bormidiki, yerni o'lchab ko'rib o'sha joyning eng past joy ekanligini bilsalar? Yo'q, bu nima? Bu Qur'onning ajoyibotligi. Bu Qur'oni Karimning Allohning kalomi ekanligiga dalil bu. Rasululloh aytayotgan hadisning bu tajallisi. Wala tanqadi ajaibuhu. Qur'onning ajoyibotlari hech qachon tugamaydi. Wallazi lam tantahil jinnu iz sami'athu hatta qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushd fa amanna bih. Bu shunday ajoyib kitobki jinlar Qur'oni Karimning tilovatlarini eshitganlarida o'zlarini to'xtata olmasdan inna sami'na qur'anan ajaba ajoyib bir qiroat eshitdik biz. Yahdi ila rushdi bu qiroat bu Qur'on shunday ajoyib Qur'onki hidoyatga rushdga hidoyat qilar ekan. Fa amanna bi shundoq ekan biz unga iymon keltirdik. Devorishda jinlar hattoki jin toifalari shaytondan bo'lgan jin toifalari ya'ni jindan bo'lgan toifalarning bir qismi Qur'onni eshitib iymon keltirishdi. Mana shunaqa kitob deyaptilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Man qala bihi sadaq. Kimda kim Qur'ondan gapirsa to'g'ri gapirgan bo'ladi. Va man amila bihi ujir. Kimda kim Qur'onga amal qilsa ajr oladi. Va man hakama bihi adala. Kim Qur'on bilan hukm qilsa adolat qiladi. Va man da'a ilayhi hada ila siratil mustaqim. Kimda kim Qur'onga chaqirsa hidoyat mustaqimga eng to'g'ri yo'lga chaqirgan bo'ladi deyaptilar. Bu hadis sharifni bir necha kun o'tirib sharhlash ham mumkin. Har bittasiga ilmiy asosda asoslarni ko'ryapmiz hayotimizda. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hech boshqa bir sohani o'rganmasdan turib Qur'oni Karimning naqadar ajoyibotlarga to'la ekanligini bizlarga aytib, vasflab, sifatlab beryaptilar. Qancha bo'ldi soatimiz? Bir soatdan o'tyapti ekan. Xo'p, endi Qur'oni Karimning qiroat qilish odoblari. Bir qancha yana suhbatlarni qilmoqchi edik, balki to'xtatib keyin qilsagan bo'lar. Nima deysizlar? Chunki bir soatdan oshiq bo'lsa, bizni bandaning so'zimiz odamni zeriktiradi. Agar xo'p desanglar, suhbatni shu joyda to'xtatamiz. Bir 20 minut, yarim soatcha savol-javob qilamiz. Asrga biroz bor. Xo'p, suhbatning davomini, Qur'onning odoblari, tilovat odoblari to'g'risidagi suhbatlarimizni keyin yana davom ettiramiz inshaalloh. Savol-javoblarimiz bormikin? Xo'p, umumiy xulosa, demak, Qur'oni Karim to'g'risida suhbatlashdik. Ramazon oyi, Qur'oni Karim oyi. Inshaalloh taolo bu oyda barchalarimizni Haq subhanahu va taolo Qur'onga oshno qilsin. Qur'on bilan bizlarni
hidoyatimizni bar davom qilsin. Xo'p, savol javoblarga Inshotbek tashayotlar shekilli. Bahrom Ibrohim degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz. Miroj kechasi haqida efir qilsangiz, kengroq bilib olsak, Alloh rozi bo'lsin debdilar. Xo'p, inshaalloh kelasi suhbatlarimizda esimizda tursa, Miroj hodisasi to'g'risida alohida suhbat qilamiz. Sardor Botirov degan birodarimiz. Xo'p, Sardor Botirov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Zakot nisobga yetgan bo'lsa, lekin kitob olmoqchisiz yoki boshqa zarur ehtiyojlaringizga ishlatmoqchisiz. Shunda zakot soqitmi yo baribir beradimi debdilar. Zakot nisobiga yetsa va yetgan nisobingiz yetib, qarzlaringiz yo'q, ehtiyojlaringiz bor, qarzlaringiz yo'q, hali ehtiyojlarga ishlatmagan bo'lsangiz, zakotini berib keyin ehtiyojlarni olasiz. Misol uchun uyga pul yig'dingiz. Hozirgi kunda deylik, 2 xonali, 1 xonali 20-20 ming atrofida pul yig'ib qo'ygansiz, dom olmoqchisiz. Shu uyni olmadingiz, zakot muddati kelib qoldi. 20 mingingizdan zakotni berib qolganiga olasiz. Agar zakot berish muddati yil aylana bor-ku, muddati kelmasdan turib uyni olib qo'yganingizda edi, uy ehtiyojlaringizda qolaverardi, zakot bermasdingiz. Kitoblarni ham olib qo'ydingiz, olganingizdan keyin kitoblar ehtiyoj mollariga kiradi, ulardan zakot bermaysiz. Ya'ni kitob savdosi bilan shug'ullanmasangiz, ya'ni lekin hali bermasdan turib zakot muddati kelib qolgan bo'lsa, zakot sizga vojib bo'ldi endi. Bir narsa olmasdan oldin zakotni berasiz, keyin ehtiyojlaringizni qondirasiz. Shuhrat Odilov degan birodarimiz, assalomu alaykum abror aka. Namozda safda turishda ba'zida orani shunchalik zich olinadiki, yelkalar qiyshayib turadi. Shu to'g'rimi debdilar? Yo, u qadar qiyshayib xaraj bo'ladigan darajada bo'lmaslik kerak. Oraga yelkalar bir-biriga tegib tursa, shayton sig'adigan joy bo'lmasa bo'ldi. Xaraj bilan o'qimaslik kerak. Muhammad Solih Norboyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Savol bor edi. Birodarlarimiz chempionat miraga 2018-ga borishmoqchi. Bilet bitta o'yin uchun 1,500 dollar atrofida ekan. Shu ish joiz bo'ladimi? Pullari yetarli, zakotlarni berib yurishadigan yigitlar. Javob uchun oldindan rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Imkoniyat bo'lsa, ertalabki savolga to'xtalib o'ting. Materinskiy kapitalning zakoti haqida. Debdilar. Endi shu mablag' pul topgan odam, boy odamlarning mablag'lari zakotni ado qilingandan keyin ular hordiq uchun, ma'naviy hordiq bo'lsin, nimalarga halol narsalar uchun sarflab, uni ishlatishlikda ixtiyorlari bor. Uni chegaralashga hech kimning haqqi yo'q. Lekin da'vat ma'nosida, targ'ib ma'nosida, tavsiya ma'nosida boy insonlarni bir oz ko'zlarini ochishlikka Alloh subhanahu va taoloning oldidagi javobgarlikdan ogohlantirishimiz kerak bo'ladi. Qiyomat maydoni bo'lganda insonning to'rtta savoli bo'lmasdan turib qadamini qimirlata olmaydi inson. La tazalu qadama abdin hatta yus'alu an arba'in. To'rtta narsadan so'ralmaguncha inson qadamini qimirlata olmaydi. O'shandan bittasi an malihi fi ma afnahu. Pulini nimaga sarflagan? So'raladi. Pulingizni nimaga sarflaganingizni so'ralarkansiz, o'sha so'ralganda javob bera oladigan ishlarni qilish kerak.
1.5 000 biletni olayotgan odam u boshqa narsalarga ham saplaydi. O'sha safarga borib kelgan odamni taxminan 3.000 atrofida, 4.000 ba'zilar 5.000 ba'zilariga o'zini yaxshi ko'rib ketsa 10.000 atrofida pul saplaydi. Xo'p, shu 10.000 atrofidagi pul siyla rahim uchun ketdimi? Ota-onasini ko'rgani kelish uchun ketdimi? Desangiz yo'q. Bir yetimning boshini silash uchun, bir kambag'alga zakot berib borib, falon joyga borib zakotimni berib kelay deish uchun bo'ldimi? Yo'q. Qarindoshlarni ko'rib kelay deb bo'ldimi? Yo'q. Bular biroz og'riqli mavzular. Pul uniki o'zimniki topding, to'g'ri, pul sizniki topding, lekin unda kambag'allarning haqqi bor. Zakotdan tashqari ham yetim yesirlarning haqqi bor. Ba'zi ulamolar aytadiki, musulmon ummatidan kimda-kim och tong ottirayotgan bo'lsa, o'sha mahalladagi boy aybdor shunga deydi. O'sha mahalladagi boy kambag'alni topib turib, ertalabgacha och qolishligini oldini olish kerak edi. Kambag'alni ko'rganda ko'kragiga urish kerak edi boy. Menga berding, Robbim, bu kambag'alki ertalabgacha och qopdi deyish kerak edi. Kasalini davolamasdan o'lib ketayotgan odamlardan bir vijdon qiynalish kerak atrofida yurgan o'sha oddiy futbol uchun 2000-3000 pulni saqlab ketayotgan odamlar bir o'ylash kerak. Qarindoshlarining ichida kambag'allar, qarindoshlarining ichida uylana olmay turganlar, turmush qura olmay turganlar bor axir. Odamlarda milliy tushunchalar, odamlar nima derkin degan tushunchalar shu darajada yuksalib ketdiki, muhim vazifalar bir chekkada qolib, nomuhim vazifalarni qilamiz. Ba'zi odamlarni ba'zi xonadonlarda ko'rdik, yegani noni yo'q, ichgani suvi yo'q. Qiziga sovchi kelib turibdi, qizingizni bering desa, qizi uchun sarpo qilmaganligi uchun qizni ushlab o'tiribdi. 20, 22, 25 yoshga ketib qolyapti qiz bechara. Ha, turmushga bering desangiz, yo'q, odamlar gapiradi. Nimani gapiradi? Ha, bunga men sarpo qilmaganman, to'y qilmaganman. To'y qilishim kerak, undoq qilishim kerak, mundoq qilishim kerak. Ha, sizni odamlar gapiradi degan gapingiz bilan qizingiz oila qura olmay o'tiribdi. Bu narsalarni o'ylashimiz kerak. 1.5 000 dollar sarflab bilet olib jahon chempionatini borib futbol ko'rgani ketyapti. Meni pulim emas, u to'g'ri borib kelaversin, lekin o'sha odamlarning qo'shnisi kambag'al bo'lsa Alloh nomida javob beradi shular. O'sha odamlarning yonida kimdir kontraktga pul to'lab o'qiy olmay, maktabidan qiynalib turgan bo'lsa javob beradi shular. Javobgarlik bor axir, Alloh subhanahu va taolo mablag'ini unga ro'baro qilib qo'ydi, tavofiq bilan keldi u. U kallasining zo'rligidan pul topayotgani yo'q. Juda boy odamlarning ancha-munchasi juda kalla zo'r ishlaydigan odam ham boy bo'lavermaydi. Kambag'al odamlarning ichida shunaqa geniy odamlar bor. Aqlmas pul topadigan narsa. Pul Alloh beradigan sinov. Qayerga saplading? An malihi fima afnahu. Birinchi savol. Molingni qayerga saplagansan? Bu savolga javob bergandan keyin qadam tashlaydi qiyomat kunida. Bunisi yo'q. Turadi qimirlamasdan. Oyog'ini qimirlatolmasdan. Isrof shaytonning amallari, shaytonning do'stlari isrofgarchilik qiladiganlar. Innal mubazzirina kanu ikhwanash shayatin. Shaytonning birodarlari bu isrofchilardir. Shaytonning birodarlari isrof qiladi. Isrof nima desa, nojoiz joyga sarflansa isrof bo'ladi. Bir tiyin sarflansa ham isrof bo'ladi. To'g'ri yo'lga sarflangan pulda isrof yo'q. To'g'ri halol yo'lga sarflasangiz isrof yo'q. Bu narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Farziyo Jalilov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Men Yaponiyadagi talaba edim. Agar esingizda bo'lsa, savol bergan edim. Iso alayhissalomni yerga kim bo'lib tushishi, shu haqida ma'lumot bersangiz, iltimos debdilar. Bu haqida bir suhbat qildik. Iso alayhissalotu vassalom inni Abdulloh deb tushadilar. Chunki beshikda ham inni Abdulloh deganlar.
tug'ilgan zahoti gapirgan zot Iso alayhissalom. Men Allohning bandasiman deganlar va kuhulat yoshida 33 yoshlarida yana qaytadan tushadilar. Tushgan paytlarida ham inni Abdulloh dedilar. Allohning bandasi sifatida tushadilar. Vahiy, yangi vahiy olib kelmaydilar. Payg'ambarlik da'vo qilmaydilar. Payg'ambarning risolatini ummat ustida qoyim qiladilar. Butun ummatga ko'makchi bo'ladilar, yo'l yuruq ko'rsatadilar. Imom Mahdiyga ergashib namoz o'qiydilar. Ya'ni namozga ham o'tmaydilar. Namozga bizni ummat o'tadi. Bizni ummatdan bir musulmon odam Imom Mahdiy o'tadilar. Orqasida Iso alayhissalom iqtido qilib namoz o'qiydilar. Ya'ni bu degani bizni shariat, Muhammad alayhissalotu vasallamning shariatiga ergashadilar. Iso alayhissalomning yana kelishlari payg'ambar bo'ladiku degan mantiq u kishining kelishliklariga shubha uyg'otmasligi kerak. Kelishlari haq, aniq va albatta u zot oddiy banda sifatida kelib, hidoyat ma'nosida peshvo imom ma'nosiga amal qiladilar. Biz suhbatimiz bo'ldi, kecha ham suhbat qildim. Bu Telegram kanalimizda ham bor, Iso alayhissalom to'g'risida 2-3 suhbatlar bor ekan, bularni eshitsangiz u joyda aytilgan. Muhammad Rafiq Aliyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Koreyada roza tutib O'zbekistonga uchadigan bo'lsak, 4 soat farqi bor. Ba'zi birlar Koreya vaqtiga qiyoslab ochasiz deyapti. Ba'zilari O'zbekiston vaqti bilan ochasiz deyapti. Qay biri to'g'ri? Oldin rahmat deydilar. Turgan joyingizga ko'ra ochasiz. Masalan, siz aeroportda turibsiz. Aeroportda hali quyosh botmadi. Samolyotga chiqdingiz. Samolyotga chiqib uchyapsiz, quyosh botmayapti. Ochmay kelaverasiz. Quyosh botmayapti, ochmay kelaverasiz. Chunki samolyotda sizga quyosh botgani ko'rinmayapti. Ya'ni quyosh turibdi, botmayapti. Taxminan 1 soat, 2 soat kechikishingiz mumkin, lekin o'sha quyoshi botgan joyida turgan joyingizga ko'ra ochasiz. Lekin aeroportda turibsiz, quyosh botdi. Koreya vaqti bilan roza ochdingiz. Samolyotga chiqsangiz, quyosh ko'rinib turibdi. Nima bo'ladi desa, sizga roza ochilgan bo'ladi. Siz ro'zani turgan joyingizda ochib oldingiz, ro'za ochadigan muddatda ochdingiz va samolyotga chiqqaningizdan keyin, uchganingizdan keyin sizni endi vaqtingiz yangitdan o'lchanmaydi, hisoblanmaydi. O'sha turgan joyingizdagi hisob bo'ladi. Abdulloh Said Ahmedov degan birodarimiz. Ustoz Qur'oni Karimni 4 alif cho'ziladigan jumlalarni cho'zmasa ma'no o'zgarmaydimi debdilar. Avvalo 4 alif cho'ziladigan joy yo'q Qur'oni Karimda. 4 harf cho'ziladi. Bir alif 2ta harf degani. 4 harf miqdoricha cho'ziladi. 6 harfgacha ham cho'ziladi. 4 harfdan 6 harfgacha cho'ziladi. 4 harflik cho'ziladiganlarni Imom Jazariyni qiroatlarida 2 xil tariqa bor. Bittasi o'sha madlarni cho'zish tariqasi, ikkinchisi madlarni cho'zmaslik tariqasi. Shotibiyda ham shu alohida tayinlangan. Birinchi qiroatda agar qiroatni boshlagan paytingizda 4 alifliklarni, ya'ni 4 harfli madlarni 2 harf cho'zsangiz, qolgan hammasini bir xil ushlaysiz. 2 harfdan cho'zib ketaverasiz. U ma'noni buzmaydi. Agar 4 harf cho'zib boshlasangiz, oxirigacha 4 harf cho'zib o'qishingiz kerak bo'ladi. Bu madd munfasillarda asosan 4 harf cho'ziladi. Madd lozimlar bor, ularda 6 harakat, ya'ni harf deyapman, 6 harakat cho'ziladi. A harakatini ikkitasi a bo'ladi. Bu aslida shu harakat bilan belgilanganmi desa, yo'q, aslida ijoza bilan belgilangan. Ustoz shogirdga qiroatni cho'zdirishni aytadi. Masalan, g'ayril mag'dubi alayhim va la dollin desa cho'zing ozgina deydi.
Valallin desa yana cho'zing deydi. Valallin desa bo'ldi shu deydi. Mana shu miqdorni ustoz eshitib shu miqdor deb bergan. Bu bizga qadar rivoyat bilan yetib kelgan va tajvid ulamolari kitobga yozayotgan paytlarida o'shani taxminan o'lchov bilan, harakat bilan o'lchashgan. Bir harakat, ikki harakat, uch harakat, to'rt, besh, olti harakat deb o'lchashgan. Albatta bu ustozning tasdiqi bilan tasdiqlab, tahqiq qilib qo'yish kerak. Ustoz aytish kerak va o'shanga ko'ra belgilab qo'yish kerak. Farhodbek Tajibayev, assalomu alaykum ustoz. Dallol haqida ma'lumot bersangiz, qo'y olib qo'y sotish haqida debdilar. Bu haqida ma'lumot berganmiz. Telegram kanalimizdan eshitib ko'ring. Dallol simsor haqida alohida suhbatimiz bor. Ixtiyor Tashkanbayev degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz. Savol: ro'zadorning tishi qonasa va qonni ta'mini bilsa, ro'zasi ochiladimi? Qonni yutsachi bilmagan holda, javob uchun rahmat. Alloh ilmingizni yana ziyoda qilsin debdilar. Ta'mini bilishi, bilmasdan holda yutishi ro'zani ochmaydi. Og'izda turgan narsalar, ya'ni insonning o'zidagi tupuk, bunga o'xshagan narsalar, balg'am, bunga o'xshagan narsalar ro'zani buzmaydi. Shuningdek, qon ham o'zidagi narsa, bilmaydi, chiqdi, yutibordi, ro'zani ochmaydi. Lekin tashqariga chiqarib, mana tupukni ham tashqariga chiqarib, keyin qaytadan agar yutadigan bo'lsa, unda ro'zasi ochiladi. Tashqariga chiqib kirsa, ro'za ochiladi. Demak, u qonni ta'mini bilish yoki o'zi bilmagan holda ichiga ketishligi ro'zani ochmaydi. Alisher Mamajonov degan birodarimiz, assalomu alaykum Abror aka, mashinamni 5000 ga oladi, lekin 1 yilga sotsam 6000 bo'lar ekan. Ribo bo'ladi, bir rahmat, Alloh rozi bo'lsin debdilar. Yo'q, ribo bo'lmaydi, bu nasiya savdosi bo'ladi. 1 yilga sotishlik nasiya savdosi sifatida joiz, faqat belgilash kerak, belgilab qo'yish kerak. 5000 naqd bersang 5000, nasiyaga 6000 desa u bittasiga qaror qilish kerak. Albatta bo'ldi, nasiya qilamiz deydi, nasiyaga shartnoma qiladi, keyin taqsitini bo'lib to'lashini kelishib oladi. Yo, naqd beraman desa, unda naqdni ber deydi, o'sha zahoti savdoni pishiradi, naqd beradi, molini olib ketaveradi. Naqdga 5000, nasiyaga 6000 desa, bo'ldi, men oldim mashinangni desa-da, ketib olsa, ertaga keyin nasiya degandek deb unisi janjal qilsa, naqd degandek bunisi janjal qilsa, bu joiz emas. Naqdni belgilab olish kerak, aniq qaysi biriligini qaror qabul qilish kerak. Shunda joiz bo'laveradi. Abu Hanifa degan profildan savol beryapti ekanlar. Milkka mas sursa ro'za ochilmaydimi debdilar. Milkka mas sursa ro'za ochilmaydi, lekin u mazni yutib olsa ro'za ochiladi. Milkni o'zida qolishligi ochmaydi. Masalan, og'zingizga suv oldingiz, xuddi shunga o'xshagan gap u. Uni tupurib tashlasangiz bo'ldi. Keyingi chiqqan so'laklar yutsangiz ro'za ochilmaydi. Lekin mazni surtaganingizdan keyin uni shimib-shimib ichingizga yutilib ketsa, unda ro'za ochiladi. Andijon Shahrixon degan profildan birodarimiz, assalomu alaykum. Biz Rossiyadamiz. Bu yerda 16-da boshlangan. Biz O'zbekistonning fatvosi bilan boshlaganmiz. Hayit kuni nima qilamiz debdilar. Hayit kuni xina qo'yasiz. Sochni bo'yaysiz. Ko'p gapirdik shuni. Alloh subhanahu va taolo hayit kunlariga yetkazsin barchamizni. Faqat siz turgan joyingizni fatvosiga ergashaverishingiz kerak. 16-da siz turgan joyda boshladimi, 16-da qilib tutaverish kerak edi. O'zingizni turgan joyingizdagi fatvo sizga fatvo bo'laverardi. O'zbekistonga kelib qolsangiz, unda O'zbekistonni hayiti bilan birga qo'shilib o'qiyverardingiz. Ro'zangiz bir kun kam bo'lib qolsa, bir kun tutib beraverardingiz keyin. Turgan joyingiz bilan amal qilaverasiz. Bir kunga bir kun tutib berasiz, tutmagan ro'zangizni.
Abdulloh Azimov degan birodarimiz. Domlajon, agar bir kishiki yaxshi niyat qilib Ramazonning oxirigacha mablag'i nisobga yetsa zakot bersa gunohkor bo'lmaydim debdilar. Yo'q. Juda yaxshi savol beryapsiz. Ko'p odam olish haqida fatvo so'raydi. Siz berish haqida so'rayapsiz. Berish haqida so'rab o'tirmang, beravering yaxshi. Kambag'alga bersangiz, qiynalganga bersangiz, yaxshi niyat qilib bersangiz albatta bo'laveradi. O'zingiz qiynalib qoladigan va o'zingiz chidamasdan boshqalardan keyin so'rab yuradigan maqomga tushib qoladigan zaif bo'lmasangiz, bersangiz bo'laveradi. Puli yo'q odam ham Alloh nasib qilsa zakotga qodir bo'laydi, bir yil oldindan ham zakot berib qo'ysa bo'laveradi degan fatvolar bor. Hali zakotga qodir emas, ya'ni puli bor, zakot nisobi kelgani yo'q. Ya'ni muddati kelgani yo'q. Bir yil oldin kelasi, bir yil kelasi 2 yilligini bitta nisob, ikkita nisob nima zakotini deb berib yuborsangiz bo'laveradi. Sodiqjon Tursunov degan birodarimiz. Muazzin og'zini ochib keyin azon aytadimi yoki keyin debdilar. Ajoyib savol. Azondan keyin aytsa ham bo'laveradi. O'zi og'izni ochish degani bir narsa yeyish sunnat u. Vaqti kelgan paytda og'iz ochiladi aslida, to'g'ri. Vaqti keldi, tugadi, ro'zaning muddati tugadi. Og'zi ochiq endi, odamning og'zi ochiq endi. Og'zi ochiq degani yeyishga imkoniyati bor, halol narsa yesa bo'laveradi degani. Yeyish, ichish bu sunnat. Bahrom Ibrohimov degan birodimiz, shijoatni kuchaytirish uchun nima qilish kerak debdilar. Shijoatli bo'lish kerak. Taqdir qadar Allohning qo'lida ekanligini bilish kerak. O'limning muqarrar ekanligini bilish kerak. Haq yo'lni ushlash kerak. Botilga yordam bermaslik kerak. Shunga o'xshagan narsalar bilan shijoat kuchayadi. Zikrlarni ko'proq qilish kerak. Sahobalarning hayotlarini o'rganish kerak. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning tavsiyalariga amal qilish kerak. Aql bilan, ziyraklik bilan hayotida shijoatni kuchaytirib borsa bo'ladi. Birodarlar, shu joyda to'xtatamiz suhbatimizni. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga dunyo saodatini bersin. Bugun ishxonamizda birinchi qilingan suhbatimiz bo'ldi. Qur'oni Karim to'g'risida suhbatlashdik. Alloh nasib qilsa ertaga ikkinchi qismini balki gaplashamiz. Qur'oni Karimning odoblari, tilovatlari, unga amal qilish, Qur'oni Karimdagi duolar. Ramazon oyi Qur'on oyi bo'lgani uchun yana mavzuni Qur'ondan boshlashlikni, Qur'on bo'yicha suhbat davom ettirishlikni niyat qilyapmiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatdan ayirmasin. Duo so'ragan, musofirda yurgan birodarlarimizga najot bersin, nusrat bersin, yordam bersin, o'zi ko'mak bersin. Düşmanga xor qilib qo'ymasin. Farzand kutayotgan birodarlar bor ekanlar. Alloh taolo oq yo'l bersin. Farzandni bus-butun qo'llariga olib quvonishlarida o'zi madadkor bo'lsin. Solih soliha farzand bo'lib katta bo'lishda Alloh taolo o'zi tavfiq hidoyatini ayirmasin. Turmushga chiqa olmay turgan singillarimiz bor ekanlar. Alloh taolo baxtlarini ochsin. Solih kuyov nasib qilsin. Dunyoda boshida ko'taradigan, oxiratda jannatda birga bo'ladigan juftlardan nasib qilsin. Uylana olmay turgan aka-ukalarimiz bor ekanlar. Ularga ham Alloh taolo yaxshi juftlar ato qilsin. Juftlarining nisobini ham o'zlariga yarasha muvofiq juftlardan bersin. Dunyoda ham, oxiratda ham bir-birlariga libos bo'lib, taqvo libosi bo'lib borishlarida o'zi ko'makchi bo'lsin. O'tganlarini duo so'rayotgan, bemor bo'lib turganlarini duo qilib so'rayotganlar bor ekan. Alloh taolo o'sha bemorlarga shifoi ojil, shifoi tom bersin. Ramazon ro'zasining sharofati, Ramazon oyining sharofati bilan bemorlarimizga Haq taolo o'zi najot, shifoi hakim ato qilsin. Va dunyoda mazlumlarning haqqini ham esdan chiqarmasligimiz kerak. Juda ko'p joyda mazlum musulmonlar bor. Bu
Uyghur birodarlarimizda mazlum zolimlarni qo'lda yotishibdi. Alloh taolo ularga najot bersin. Bu yog'i Falastinda qancha-qancha musulmonlar g'arib, Alloh taolo ularga najot bersin. Qancha-qancha nohaq zolimlar qo'lida qiynalayotgan musulmonlar bor. Alloh taolo ularga ham najot bersin. Afrikalarda ochlikdan qiynalayotgan musulmonlarimiz bor. Alloh taolo ularga to'kinlik, sochinlik bersin. Ramazonning sharofati bilan, Ramazonning fazli bilan barcha musulmonlarning yuzini kuldirsin. Nusrat, fathlar ato qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta va astagfiruk va natubu ilayk va akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.